O'zbekiston bo'ylab sayohatimiz alhamdulillah Surxondaryoga keldi. İnşallah shu perivallardan o'tib Surxondaryoga kirsak, inshaalloh safarimiz o'z nihoyasiga yetkazamiz. Sizlarga eng qizig'i bir narsani ko'rsataymi? Kinolarda ko'rganmiz, eng qiziq ota bobolarimiz davridagi o'tov. Mashalloh. İchlarini qaranglar, ichlarini. Shunaqangi shinam va issiq. Qani oldingi davrdagi qaytib shunaqa joylarda yashasak, nima deysizlar? Mazada. Mana kichkintoydiki. Seni uyingmi bu? Ha? Mashalloh. Xudo xolasa biz safarda davom etkizyapmiz. İnshaalloh hozir Qashqadaryodan Surxondaryo Perivaliga ketishdi. Otda haykali tayda o'tovimiz bor ekan, magazinlarimiz bor ekan. İnshaalloh bemalol kelsanglar, bu yerlarda qurtlari, hamma narsasi joyida ekan. Xudo xolasa sizlarga ham tavsiya qilib qoldim. Eng qizig'i o'tov. Nima deysizlar o'tovga?